Nima qilyapsiz? Bu jentrani oyog'ini yerdan uzib qo'yganmisizlar buni? Uzib qo'yibsizlar. Bu любой kategoriyadagi xizmat bor a. Ha. Любой kategoriyadagi mashinaga xizmat. Noldan maksimumgacha. Покраска dan tortib, полировка kelamiki. Bu mashinaga nima qilyapsizlar? Bu bunaqa mashina qilasizlarmi, qilmaysizlarmi deb kelani olib keladilar. Химчистка ni bomba qilib tashladi. Zo'r chiqdi, Maska bo'ldi. Bir sizlar bundan ko'rsatib o'tib ketaman endi bugun. Ozgina Ko'pchilik so'raydi, bunaqa xizmatlarni changan- olinglar, ana yozishyapti o'zi, xizmatlarni ko'rsatinglar, Ha, ko'rsatinglar. Ko'pchilik so'raydi, changan, pangan, Damasda qilasizlarmi deydi. Akalar, biz любой mashinani qilib beramiz. Bu yoqda Bu yerda бронировка har doimgidek o'zini joyida. Да, bir бронеплёнка, mana buni порог lari bo'yalyapti. Полировка qilinyapti. Bu полировка keramika bo'lyapti. Bu yoqda nima qilyapsizlar? Buni egasi bunaqa mashinalarni шумка qilsa o'zgaradimi, o'zgarmaydimi dedilar. O'zgartirib zo'r qilib beramiz. Шумка qilyapmiz buni. Полный chochib, ha? Полный. Торпедка sini ham yechasizlar keyin. Yechamiz. Mana bular ham yechiladi.